padelitsa, ekranga padelitsa, ular tarafga o'tamiz. Ular tarafga o'tamiz. Go! Go, ular tarafga o'tamiz. Kimda nima bo'lsa o'raylik. Davay, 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 davay. Kimda nima bo'lsa o'raylik. Kimda nima bo'lsa o'raylik Alloh yo'lida. Mani kep bo'ladi, kerakli insonlar keladi. Kerakli insonlar keladi, Xudo xolasi. Padelitsa o'raylik. Padelitsa o'raylik, iltimos og'alar, padelitsa o'raylik. Padelitsa o'raylik. Padelitsa o'raylik, iltimos og'alar, iltimos. Kimda nima bo'lsa urib beraylik, ular tarafga o'tib. Ya mashalloh, mashalloh. Dada Şafa, Allah razı olsun. Almira, rahmet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Maşallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Go! Kimde ne bulsa uğraylık, iltimas. Kimde ne bulsa uğraylık. Go, go, go! Kimde nima bo'lsa o'raylik, davay, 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 davay. Kimde nima bo'lsa o'raylik. Meni Ali aka rahmat, yadoysizlar rahmat. Davay, buni ham 50 ga qilaylik. 50 ga qilaylik, 50 ga go. Kimde nima bo'lsa o'raylik, mashalloh ko'z tegmasin. Mashalloh dada Shofar rahmat. Birni berdiz Allohga, mingi bersin. Yurak parogi bo'lgan, Hamida yurak parogi. Ekranga mashalloh, Alloh Alloh. Sekretdan urdi, kimdir urdi, ko'rmay qoldim. Kimdir urdi, mashalloh. Aka nomini aytib turing, kim urgan bo'lsa, ayib tog'am meni. Ayib tog'am meni, legenda. Ayib tog'am, Alloh razı bo'lsin. Maşallah. Davay, davay, davay. 50 ga qilaylik, 50 ga qilaylik shu raundda. 50 ga qilaylik. Yurak parok bo'lgan aka, yurak parok bo'lgan. 50 ga qilaylik. Alloh razı bo'lsin barchalardan. 50 ga qilaylik mana shu raundda. 50 ga qilaylik. Davay, davay, davay. Padelitsa uramiz, padelitsa. Allah razı olsun. Barchalardan Allah razı olsun. Allah razı olsun barchalardan. Ekranga padelitsa, ekranga padelitsa, go. Monetasi borlar bir tarafga o'tamiz. Monetasi borlar bir tarafga o'tamiz. Go. Go, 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 go. Maşallah, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Juda chiroyli. Yana bir raund o'ynaylik. Yana bir raund 40 ga qilaylik. Yana bir raund og'ala, yana bir raund. Bir raund 50 ga qilib beraylik. Rahmat Ayub tog'a, umringiz sog' bo'lsin. Yana bir raund 50 ga qilib beraylik. Bir raund 50 ga qilib beraylik. Hamma ular tarafga o'tsin. Hamma ular tarafga o'tsin. Monetasi borlar ular tarafga o'tsin. Ula taraf ko'tsin ko, yana bir raund 50 ga qilib beraylik. 50 ga qilib beraylik, rahmat. Rahmat Almira, Botir aka rahmat. Emrah rahmat, padelitsa o'raylik, go. Go, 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 ula tarafga kimda nima bo'lsa o'raylik, kep bo'ladi. Go, go, kimda nima bo'lsa ursin. Kimda nima bo'lsa ursin, go. Kimda nima bo'lsa ursin, ula tarafga o'tib. Bu odamga emas aka. Bolachaga yurak parog ekan, yurak parogi. Davay, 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 o'taylik, ular tarafga o'taylik. Monetasi borlar o'taylik, monetasi borlar o'taylik, iltimos. Monetasi borlar o'taylik, iltimos sizlardan. Davay, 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 ular tarafga o'taylik, kimda nima bo'lsa o'raylik. Ular tarafga o'tib o'raylik. Baribir kimlarga duram uramiz og'alar, birlashaylik. Birlashaylik iltimos, kimda nima bo'lsa o'raylik.
Uraylik. Maşallah uraylik geldi. Ekrangi, ekrangi, padelitse ekrangi, go, ekrangi, padelitse. Kimde nima bo'lsa uraylik. Ula tarafga o'tib uraylik, iltimos. Ula tarafga o'tib uraylik. Davay, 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 tushlashmaylik, tushlashmaylik, padelitse urtiraylik. Kimde nima bo'lsa uraylik. Kimde nima bo'lsa uraylik. Şu derecede rezilleşip gitken, şu derecede rezilleşip gitken. Maşallah, maşallah. Allah razı olsun Eke Rahmet. Maşallah, maşallah. Ekrangi padelitse, ekrangi padelitse. Ekrangi padelitse, ödeylik. Kim vurdu körmeye kaldım, kim vurdu körmeye kaldım. Ekrangi padelitse, ekrangi padelitse, go! Ekrangi padelitse, yo namazı gibi kartı giymeyme. Ekrangi padelitse, 10 kez kılaylık maç raundu, 10 kez kılaylık. 10 kez kılaylık maç raundu, 10 kez kılaylık. Hadi kartı giyiş derecesi demez mi? Ekrangi padelitse, ekrangi padelitse, go! Allah razı olsun. Allah razı olsun. Maşallah, maşallah. Rahmat toga, gadoysina toga rahmat. Umring uzoq bo'lsin toga. Umrun sog' bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga bosh bo'lsin. Siz bir bergan bo'lsangiz, Alloh sizga mingga bersin. Mashalloh. Ko'chdemasin, mashalloh. Davay, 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 10 kez qilaylik. 10 kez qilaylik, monetasi borlar u tarafga o'tinglar, 10 kez qilaylik. Go, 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 10 kez qilaylik. Doğru auditoriyamız unaqa katta emas. Lekin biz mana shu xayrli ishlarni boshlaganmiz. Vaqt keladi. Bir soatda 20 ming dollarlar ham yig'adigan vaqtimiz keladi. Hammasi sekin-sekin. Sekin-sekin. Hammasi sekin-sekin. Ekranga padelitsa. Urganlardan Alloh rozi bo'lsin. 10 kez qilib qo'yaylik. 10 kez qilib qo'yaylik. 10 kez qilib qo'yaylik, mana raundni ham 10 kez qilib qo'yaylik. Kimden nima bo'lsa o'tinglar urib. Maşallah, qiziqmat tog'a rahmat. Rahmat tog'a, Alloh rozi bo'lsin tog'a. Siz birni bergan bo'lsangiz, Alloh sizga mingni bersin. Maşallah. Maşallah tog'ajon. Alloh rozi bo'lsin. Maşallah.